Etmoqda. Shuniki-da. Ha. Tayyor. Xohlasa bu bor. Ha. Xohlasa 15-30 bor. 15-30. Ha, bor. Shu bo'lib terib ketaveradi. Bularni narxlarini aytib o'tar endi. Kvadrati necha so'm bular? 70 ming so'm kvadrati. Bular 70 ming so'm. Oqponi shu navo. Bular 70 ming so'm kvadrat. Bu ham shu baho. Bu ham shu baho. Ha, bu ham shu baho. Ha. Qizillar menda qizillar. Qizil bo'lsa 60 ming so'm. Qizillar 60 ming so'm do'stlar. Qizil bo'lsa 60 ming so'm. Доставка bormi? Доставка yo'q. Biz yuklab berib beramiz. Ha, yuklab berib beradilar. Доставка yo'q ekan do'stlar. Keyin bular ham shulardan. Ava, bular ham shu 3 xil qo'yiladi bu yerda. Bular ham shulardan. Keyin mramorlarniki. Мрамор 75 ming so'm kvadrati. Kvadrati 75 ming so'm do'stlar mramorlarni. 80lik ham bor, 75lik ham bor. 2 xil мрамор bor. Ha, 2 xil bor. 80 mingligi bor ekan, 75ligi bor ekan do'stlar. Granitlarga kelsak, yine do'stlar, bular ham 65 dan oxiring. Bular ham 60 ming so'm aytib beramiz. 60 ming so'm aytib beradilar. Qarang do'stlar. Ko'ksarayniki 220 ming so'm granit. Bular hang? Bergan. Ha, yine bular Ko'ksarayniki 220 ming so'm. Ko'ksaray. 14 28 ham burchatkasi bu granitniki. Ha, 14 150 ming so'm aytib qoladi kvadrati. Bular 150 ming so'm. Ana do'stlar. Qani yana Granitli. Ha, granit nima birisi bor dedik. Granit oshku. Ha, shu. Bo'ldi. Keyin bordorlar ham bor. Bordorlar bor bu yerda. Ana. Lekin chetdan bordorlari. Lotoklar bor. Ishqilib kelsangiz burchatcha, mramor, granit hamma narsani ishodan bitib ketadi. Keyin ishchi ham taklif etamiz. Ana do'stlar, ishlayman desangiz, ko'rsatib bering. Ishlab turibmi bolalar? Ishlayman desangiz, kelaverasizlar. Nerede sallaqada telefon nomerlarini yozib qo'yibmiz. Bemalol kelib sexda ish faoliyati olib borsangizlar ham bo'ladi. Ha. To'liq standartlarga javob beradigan tip chiqarib turib bo'ladi. Mana bu yerda kasadigan joylari mramorni kasadilar bu yerda. Mana shunday. Bu yerda ham ishchi kerak. Ha, burchatga ham. Burchatga ham ishchi kerak yana do'stlar. Mramor kasadigan yer ham ishchi kerak, burchatga chiqaradigan yer ham ishchi kerak. Bemalol telefonlashsangizlar bo'ladi. Burchatga qaramaydi. Yozma ketdi-ku, burchatga ham. Hozirda telefonlar. Yine do'stlar. Burchatga sekinlik ekan hozir. Bemalol kelasizlar, ish qilib gaplashasizlar. Telefon nomerlarini yozib qo'yibmiz yana. Arzon burchatcha kerakmi, granit kerakmi, mramor kerakmi, xudo xolasa kelaverasizlar. So'qillarni ajoyib qilib beradilar. Bormi? Ishlayman desangiz ish ham bor yana. Kelaverasizlar. Yana klientlar yuklab turibdilar. Optum bu yerda do'stlar. Bormi ekan, yetami ekan, yetmaymi ekan degan gap yo'q. Istagancha bor. Istaganlaringizcha bor. Optum. Bo'ladi do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi biz shu DPni yakunlaymiz. Bemalol kelaverasizlar yana. Cheklanmagan miqdorda beradilar. So'qil mramorlarni ajoyib qilib, shunday ko'ryazmalarni ko'rsatib, xohlaganingizdan qilib beradilar. Oybek, va alaykum assalom. Shohruxbek, va alaykum assalom. Samsung Galaxy, va alaykum assalom. Adresini ayting dedilar. Adresini boshidan ko'ring do'stlar, aynan yo'llarni ko'rsatib keldik. Xonqa Urganch yo'nalishi, Xonqadan kelishda Qadamota choyxonasida o'tib kelsangiz shu yerda Dorixona 24 deb ko'k zdание yozib qo'yibdilar ustidan bayroq qo'yib. Shuni yon tomoni.